Bittagina sousdan ikki xil juda ham mazali taom tayyorlashni bilarmidingiz? Buning uchun bizga videodagi masalliqlar kerak bo'ladi. Sousimizni birinchi bo'lib tovuq filesini parre qilib kesib olishdan boshlaymiz. Keyin piyoz va qo'ziq qorinlarini maydalab kesib olamiz. Qizib turgan tavamizga yog'ni solib, tovuq go'shtimizni suvlari chiqquncha qovurib, tuz va ziravorlari bilan ta'm beramiz. Va ortidan piyozni solib aralashtiramiz. Qirg'ichdan chiqqan chesnok esa sousimizni yana ham ta'mli qiladi. Qo'ziq qorinlarini ham qozonga solib yaxshilab aralashtiramiz. Suvlari chiqib suvlikkina bo'lgan sousimizga eng asosiy ikkita masalliq qaymoq va ketidan mozzarella sirini maydalab yoki qirg'ichdan chiqazib solamiz. Garnir uchun pasta makaronimizni qaynab turgan suvga solib birrov pishirib olamiz. Boshqa idishga esa qizigan yog'da guruchni biroz qovurib olamiz. Yana ham ko'proq oson va tez tayyor bo'ladigan retseptlar uchun menga obuna bo'lishni unutmang. Duolarni tagida qolib ketasiz.